Aynan mana shunday tabassum bilan dasturimizni davom ettiramiz. Bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga eng a'lo kayfiyat hamroh bo'lsin. Azizlar, qarshi oling. Rang-barang rollar orqali ko'plab dillarni zabt etgan iste'dodli ijodkorlardan birlari aktrisa Sanobar Qodirovani qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Dasturimizga xush keldik. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Navro'z bayramingizlar bilan tabriklayman. Rahmat. Sizni ham muborak bo'lsin. Sizga ham muborak bo'lsin. Chindan ham hali ham bayram kayfiyati bor yurtimizda, to'g'rimi? Albatta, albatta. Xo'sh, Sanobar opa, kunni qanday boshladingiz? Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar a'lo. Kunni xursandchilik bilan boshladim. Hatto she'r ham yozib yubordim. Kun bayramdek bo'lsin deb. Bunga omon-omon dasturi ta'sir qilgan, to'g'rimi? Albatta, omon-omon dasturini doimiy ko'rib boraman. Rahmat. Uning uchun sizlarga katta rahmat. Sizga ham rahmat. A'lo kayfiyat bilan boshladim. Endi psixologlarimiz hozir aytishadiki, kunni a'lo kayfiyat bilan boshlab, oynaga qarab, o'zingizga o'zingiz 1-2 kulib qarasangiz, kun juda ham a'lo kayfiyat bilan o'tadi. Shunaqa qilib turasizmi? Ha, shunday qilib turaman. Amal qilmasa bo'lmaydi. Endi she'r yozib qo'ydim deb o'zingiz aytib qo'ydingiz. Endi she'r bilan boshlaylik suhbatimizni. Mayli, mayli. Har yangi kun bayramdek bo'lsin degan she'r. O, ana haqiqiy kunga bag'ishlangan ekan. Har yangi kun bayramdek bo'lsin. Har yangi kun yaxshi bir tilak. Uyingizga quvonchlar to'lsin, derlar inson insonga kerak. Har yangi kun porlasin quyosh, yo'lingizni yoritsin har zum. Erk nurida bola, keksa, yosh, umri bo'lsin asrdek uzun. Har yangi kun orzu dengizi, vatanimiz obod va ozod. O'zbekiston elin xur qizi, yigitlari baxtlaridan shod. Har yangi kun bayramdek bo'lsin. Har yangi kun ulg'ayar o'lkam, qanoriga bug'doylar to'lsin. Ayting axir jannatdan ne kam? Har yangi kun yangi bir imkon. Olg'alaydi ilm va ziyo, tasanno deb lol bo'lar jahon. O'zbekiston o'zi bir dunyo, har yangi kun bayramdek bo'lsin. Tasanno. Ajoyib satrlar. Navbatdagi kun, navbatdagi bayram muborak bo'lsin unda sizga. Rahmat, rahmat. O'zingizga muborak bo'lsin. Rahmat. Bu she'rni o'qidingiz mana. O'z-o'zidan savol tug'ilyapti. Sanobar Qodirova ham aktrisalar, ham shoiralar, ularning 3-ta kitoblari ham hatto chop etilgan, to'g'rimi? Albatta. Keling, she'riyatga bir nazar tashlaymiz. Endi shu bolalikdan qo'lga qalam olganman, bolalikdan she'r yozishni boshlaganman. Shu o'sha paytda Gulxan jurnallari bo'lardi, G'uncha jurnali bo'lardi. Uchqun degan gazetalar bo'lardi. O'sha gazetalarda ham, jurnallarda chop etib turilardi bolalikdagi she'rlarimda. Qadim bolalikka qaytgim keladi degan she'rlarimni keyin yozganman. Hozirgi kunda mana shu Navoiy bibliotekasida ham she'riy kitoblarim saqlanib kelmoqda. Hozirgi kunda ham gazeta jurnallarda chop etilib turadi. O'zingiz necha yoshdan rollar ijro etishni boshlagandingiz? Rollar ijro etishni 3-chi sinfda o'qib yurganimda ijro eta boshlaganman. O'sha paytda Uchqun aka degan bir ustozimiz bo'lganlar, o'shalarga qatnashganmiz. Haligi Dvorets Ostrovskiy deyilardi o'sha paytda. Ostrovskiy saroyi bo'lgan, o'sha yerda qatnasha boshlaganmiz. Uchqun aka bir kun televizorda chiqib qolganlarda, shu bolalar kelinglar, mana shu drama to'garagida shug'ullanasizlar, artistlikni sirlarini o'rgatamiz deganlarni qidirib borganmiz. Borsam rosa ko'p bolalar kelgan ekan. Hammasining xarakteri har xil. Boqvoy, Soqvoy degan bitta drama qo'yganmizda, uni anu Tuz teatrida qo'yganmiz. Ular spektaklni tayyorlagandan keyin shu bolalar teatr bilan gaplashib, shu yerda meni bolalarim spektakl qo'yishadi deb hammaga haligi taklifnoma berib nima qilardilar-da, o'sha yerda ko'rsatardik. Undan keyin yana G'oyib aka degan rejissor bor edilar, bolalar bo'limida televideniyada, ularga ham qatnasha boshlaganmiz-da. Doimiy televizorda she'r o'qib chiqib, ey tonglari go'zal saraton,
harorati saxiy saraton degan she'rlarni u paytda dekoratsiya bilan ishlanardi-da. Hali daraxtga o'xshatib ishlab qo'yilgan yolg'onda kam daraxtlarni tegida she'r o'qib chiqardik. Men bu she'rni o'qiysizlar bolalarim deb bir 10 tacha bola qatnashardik-da, hammaga ari televizorda qo'yiladigan she'rlarni tarqatardilar, yodlab kelinglar derdilar. O'sha paytdagi she'rlar hali ham yodingizda ekan-e? Ha, o'sha boshlandi shu yodimda qolgan. She'riyat kim yoqingiz baland ekan-da. Ha. Birinchi rolingizni eslay olasizmi? Qanday bo'lgan? Birinchi rolim shu televizorda o'ynagan rolim yalmog'iz bo'lgan. Hatto gazetada san'atga yalmog'iz bo'lib kirib kelganman degan sarlavhada ham yozishgandi. Endi nima deydi? O'sha paytda birinchi rolim supurgini minib ijro etilgan desam to'g'ri bo'ladi-da. Lekin men shu birinchi rolimni ijro etganman va yig'laganman. Nega siz men endi bola emasmanmi 3 sinfda? Bir payt o'sha yalmog'iz rolini ekranda bayram kuni ijro etganman-da, keyin ko'chada kelyapsam 3-4 ta bolalar mazax qilishgan ekan. Mazax qilishgan. Shum kampir, shum kampir deb baqirishgani uyga kirib rosa yig'laman, kampir bo'lib qoldimmi, shum kampir deyish, omas qana qilishyapti deb o'ynagan rolim esimda yo'q. Lekin shum kampirni men kampirmanmi, shum kampirmanmi deb yig'laganman-da onam, qizim, men o'zing yalmog'iz kampirni o'ynab, supurgi minib televizordan chiqqaniki hamma shum kampir deydi-da o'ynagan rolingni aytyapsiz. Voy, rolimni aytyapti, men o'zim aytyapti deb yig'layotgandim. Xursand bo'lganmisiz undan keyin? Ha, keyin xursand bo'ldim. Rolimni aytayotgan ekan deb. Qaysidir ma'noda ko'cha kuyda ko'rib qolganda ba'zi bir o'sha yomon obrazlarni o'ynaydigan ijodkorlarga yomon munosabatda bo'ladiganlar ham bo'lishadi-ku. Bundan qo'rqmaganmisiz? Anu mashetiga xol qo'yib ko'ngil ko'chalarida g'ibatchi ayollar o'ynaganmi endi g'ibatchi ayol ham davomiy bo'lgan ko'p seriallarda qatnashganmanda shu bilan anu Qoraqamishda yashardik o'shanda Qoraqamishda bozorchaga borsam xonim sotayotgan xotindan ikkitagina xonimizdan bering desam tur yo'qol men senga bermayman g'ibatchi o'tan yoqqa deb urishgan hali xotin chunki o'sha obrazni o'ynaganida o'sha aktyor o'zi shunaqa degan bir xayolga borar ekan bizani o'zbeklar. To'g'ridan to'g'ri qabul qilishlar ko'p bo'ladi. Bir yili nimada o'ynaganman? Yosh gvardiya teatri deyilardi, hozir Abroxida teatri, Masafayev darda o'sha yerda aktrisa bo'lib yoshligimda ishlaganman-da. Shunda Tinmasin soz degan spektaklni urush to'g'risida edi, urush payti zamoni to'g'risida. O'sha yerda Karim Cho'loqqa tegaman deb bir ayol janjal qilgandi. Biz unga munosabat bildirib turganmiz atrofda. Bir kampir kelgan ekanlar spektaklga, "Ha, juvorbay bo'lgur. Urush bo'layapti-yu, sen Karim Cho'loqqa erga tegasanmi?" deb. O'zingni ering urushda bo'lsa, "Dop" deb bir to'ladan kelgan kampir qovushini shunday aktrisaga otgan, Madina Mahmudovaga otgan, qars etib orqalariga tekkandi. Hamma kulib yorgan bu yerda-da. Haligi spektakl ichiga kirib ketgan. Keyin orqaga o'girilib olganmiz-da, men endi kulmayotgandim, yo Madina opam gula, keyin boshqa turgan aktrisalar kulib yorib tashqari kim bu kampir, kim chaqirdi bu kampirni, kim bu kampir deb so'rab yotibdilar-da, Madina opam pichirlab men aytdim, qo'shnimmidi, qo'shnim deb yotaman, taklif qiluvdim deb yotaman. Kampir sodda rostdan shunaqa deb o'ylab, kovushini otgan sahnaga. Kovush deganingizga esimga tushib ketdi, ma'lumot o'rnida. Ajini kovush to'qib sotgan ham ekansiz, shundaymi? Sotganman, sotganman. Tarnovni tagida. Karomatlaringiz ham bormidi? Tarnovni tagida. O'sha bir kuni bir unda uzun supurgiga o'xshab o'sadigan o't bor-ku, shuni onam ko'rsatib, o'shanda ham 3-mi 4-chi sinfda edim. Shundan ajini kovush to'qib, ajinaga sotish mumkin deganlar-da. Endi bola emasmiz, biz ishonganmiz-da. Hali ajini kovushni to'qib, bir 4-ta 5-tasini to'qib, tarnovni tagiga qo'yganman-da. Tarnovni tagiga qo'yib ketaver deganlar, o'zi sotiladi, ajinaga olib ketadi deganlar. Shu bilan siz butunlay ishongansiz. Ha, ishonganman. Lekin qayerda o'rgangansiz uni to'qishni? Onam o'rgatganlar. Mana shunaqa to'qiladi debdi. Shuni to'qib sotish mumkin deganlarda, sotmoqchi bo'lganman-da. O'sha o'tdan to'qib, keyin nima aytganmanki, u bir juft emasmikin ajinani oyog'i, ikkita oyog'i bo'ladi-ku. Ajinada bitta oyoq bo'ladi, sakrab-sakrab yuradi deganlar-da. Bitta-bittadan 3-tasini to'qib, shuni tarnov tagiga qo'yganman. Qo'yganimdan keyin ajinni olib bir aylanib kelsam, 40 tiyinga sotilibdi.
Keyin voy, yaxshi sotibdi 40 tinga deganman, yana to'qiyman deb, yana to'qib qo'yganman, qarasam bir 60 tin, shunaqa qilib sekin-sekin azgina biznes qilishni boshlaganman. Aslida kim sotib olgan uni? Ajina sotib olgan kim sotib olar? Keyin nima xolamni qizlari bor edi, Mastura degan, shunaqa biznes qilib bo'lar ekan, mana tangam ko'paydi, sotildi desam, lekin sizlarni tanlovni tegiga qo'ysam bo'ladimi dedi. Men aytdim, bizani tanlovni tegida bizanikini olyotibdi-ku, biznesimga aralashmagin. Bolani buvimni tanlovlarni tegiga qo'ygin deganmanda, keyin buvimni tanlovni tegiga qo'ysa, umuman olmagan. Unikini-da, lekin. Demak, hamma gap sizning tanlovingizdagi ekanda. Shunday ekanmi, lekin hayron bo'ldim, nimaga uniki sotilmayapti, onamga olib keldi, nimaga uniki sotilmayapti? Yaxshi to'qimagan, u bahona qildilar-da. Mayli, bizani tanlovni tegiga qo'ylaring, sotiladi deganlar. Qo'yuvdik, u ham bir 40 tinga sotilibdi-da. Shu bilan hali o't endi o'sib yotibdi, olib to'qiyotimiz, to'qiyotimiz. Keyin oxir olmay qo'ydi-da. Nima kelgan? Puli tugagandir-da ajinani. O'zi ajina o'yda 3-4 bo'lganmi, chutdi. Keyin orqa tomonimiz bor edi, orqa tomonda o'tirli taxlangan joy bor edi. Oradan bir necha vaqt o'tgandan keyin endi sotilmay qoldi-yu bu degan bizda-da. Nima endi uni bittadan oyog'i bo'lsa, bitta-bitta olgan tomon vassalom. Ajina kam ekan deganimizda sanab nechta ajina bo'lishi mumkin uyimizda deb bir 15 tacha ajina bor ekan deb bitta-bitta keyin yuribdimikin deb o'ylaganimizda keyin orqa tomonga o'tsak, hujra tomonga o'tinlar taxlanganda hali o'tinni orasida sarg'ayib ketgan ajina ko'rishlar yotgan ekan. Keyin onamga nimaga bu sarg'ayib ketgan tashabdi desak, bitta-bitta kiyib tashaganda u doimiy kiymaydi bu ajina ham deganlarda. Buni bir hikmati bo'lganmi aynan shunaqa deyishlarida, shunga qiziqtirishlarida uydagi o'sha oila a'zolarini? Kim biladi, balkim hunarmandchilikka, bir to'quvchilikka qiziqtirish bo'lgandir-da balkim. O'shandan keyin jimpir to'qish u bo'laga qiziqib qolgan. O'rgangansiz-a undan keyin? Ha, keyin o'rganganman u. Komuna Ismoilova ustozingiz bo'lgan ekanlar? Ha, Komuna Ismoilova ashula bo'yicha ustozim bo'lganlar. Ulardan turli tuman ashulalar o'rganganmiz. Ular madaniy oqartuv texnikumida ishlab yurganlar oxirgi paytlarda. Chunki men ko'p diplomli aktrisaman. Ya'ni teatralni institutni qachon tugatgandan keyin estrada studiyasi ochilib qolgan 2 yillik o'sha estrada studiyasini ham o'qishini bitirganman-da. Keyin Sevinch degan ansamblda markaziy bog'da ashula aytib ham yurganman. Televideniyadan tashqari. Hali bir eslaydik o'sha davrlarni. Nimadir hikoya qilib bera olasizmi? Karomat ariyasidan bir kuplet parcha aytib berish mumkin. Uni turish kerak o'rnidan. Ha, turish kerak. Qani. Shamandagi bulbullar nolish qilaman deydi. Tongda ochilgan gullar sovg'a bo'laman deydi. Tongda ochilgan gullar sovg'a bo'laman deydi. Keyin haligi bir qo'shiq bor-ku, o'shani ham o'zimcha cover qilmoqchi bo'lib bir-bir etib yuraman. Kameram eshitaylik-chi. Qay kunki bo'ldi bu ko'ngil husningni volasi, shul kun yozildi sevgining Allohi risolasi. Rahmatki bu ko'ngil har kecha qiynalur, yo'g'ay g'amimni boda suvining shalolasi. Rahmat. Bu endi hozir necha yillar davomida ovoz postanovka bo'lgan edi, ovoz postanovkadan chiqib ketgan holatda aytyapman. Lekin shunda ham bopladingiz. Zo'r ijroni tingladik. O'g'lingiz ham ijodkor. Ha, o'g'lim Ixtiyondir ijodkor, shu yerda ko'ngil ko'chalarida o'ynaganlar. Keyin ko'rinmay qoldilar, hozir qayerdalar? O'g'lim Moskvada. Moskvada ishlashadi, o'ta Almaz kompaniyasini direktori hamda Astankina televideniyasida ham ishlaydi rejissor bo'lib. Boshqa farzandlaringiz ham bormi? Bor. Ilyos degan farzandim bor, u Jahon tillar universitetini bitirgan.
U ham hozir Moskva shahrida direktor bo'lib ishlab turibdi. Endi yaqinda qaytib kelaman deb turibdi. Endi shuni ikkita bolasi bor. Amir Temur degan nevaralarim bor. Oho, Amir 2 sinfga boradi, Temur 3 yosh. Biz Seminovskiy degan rejissor bilan kino redaksiyada televideniyada ishlardik-da. Shunda Korinovni chaqirdilar. Haliga suhbatga Leningraddan yetib kelgan amfibiyani o'ynagan yigit. O'shanda ixtiyandirga homilador edim. Shunda tumachasi uzilib ketdi, tumachamni tikib bergin dedi. Xo'p, deb tumachamni tikib otganda, o'g'lingning otini ixtiyandir qo'ygin dedi. Ko'plar nima uchun ixtiyandir qo'ygansiz deb so'raydi-da, endi xalqimiz ham bilib qo'ysin, nimaganligini. Nega? Shunda ixtiyandir qo'ygin-da, shu bola Moskvaga borsin, Moskvada ishlasin-da, men bilan uchrashsin dedi. Shu bola men bilan uchrashsin dedi. O'shanda quchoq olib, quchoqlab men seni otingni qo'yganman deb aytaman dedi. O'shalarimga shu orzuyim dedi. Shu bilan xo'jayinimga aytdim, ixtiyandir qo'ygin deb amfibiyani o'zi aytayapti. Bo'ldi qo'yamiz dedilar-da, ixtiyandir qo'yib yubordilar. Shu bilan keyin oradan yillar o'tib, mana hozir Zulayxoga uylangandan keyin Zulayxo Moskvada ishlaymiz, shunaqa ish chiqib qoldi dedi, Astankinada dedi, olib ketdi uni. Olib ketib, o'sha yerda Korinov bilan Astankinada uchrashdi. Qoyil. Eslatib bilarmiding? O'sha bashorat qilgan bola men edim deb ikkala yig'lab ko'rishdi ko'rin. Nahotki o'sha bashoratim amalga oshgan bo'lsa. O'sha senmisan, endi Astankinada ishlayapsanmi deb. Qarang, niyatga bog'liq hammasi. Ha, keyin uni dachasiga olib borib, oshlar qilib berib, o'zbekcha kutib olishib, to Korinov olamdan o'tgunlaricha ixtiyandir bilan bordi keldi qilib turishganda. Xo'yib. Lutfxon ayaga havas qilar ekansiz, to'g'rimi? Ha. Qaysi jihatlariga? Lutfxon ayani masalan, katta ariqqa boraman. Suv beringlar. Menga suv beringlar. Katta ariqqa boraman. Deb o'ynaylar-ku. Lutfxon ayani elga tanilgan aya bo'lganlari uchun unga havas qilaman-da. Aya bo'lish niyatingiz bor demak. Shunday. Dastur boshida bir savol bergandim. Rustambekni bu savol juda ham o'ylantirgan edi. Avtomobilda haydovchi bor va orqa o'rindiqda ikkita yonidagi sheriklari bor. Yo'lda uzoq yo'lga otlanishgan, yarim yo'lga borishganda oldilaridan bir bolakay kesib o'tadi. Va haydovchi, mana shu bolakay mening o'g'lim, ammo men uning otasi emasman deydi. Topingchi, haydovchi kim? Haydovchi. Tak, demak o'tib ketayotgan bola o'g'lim deydi. O'g'lim, lekin men uning otasi emasman degan javobni beradi. Unda kim bo'lishi mumkin? Xo'sh, o'g'lim degan bo'lsa, bitta variant. O'g'lim degan bo'lsa, demak shuni ajrashib ketgan xotinining o'g'li bo'lishi mumkin yoki. A unda otasi bo'lib qoladi rostdan ham. A, lekin otasi emasman degan. Kering sana boropani qiynab qo'ydik Rustambek. Siz ham hali davom etasiz o'ylanishda. Menimcha keyingi mehmondan ham so'rab ko'rish kerak-o buni javobini. To'ppa to'g'ri so'rab ko'rasiz. Dastur so'ngiga qadar muxlislarimiz ham obdon o'ylab ko'rsin. Biz sizga tashakkurimizni aytamiz. Hamisha muvaffaqiyatlarga intilib yuring. Va biz ham dasturimizning davomli qismida muvaffaqiyat sari sahifasini birgalikda qarshi olamiz.